Imtihonga get ready with me. Bu mani oxirgi imtihonim deyishni xohlagan bo'lardim, ammo oldinda bundan tashqari yana bittasi bor. Aslida men bir marta kiygan obrazimni bir haftada boshqa qaytarmaslikka harakat qilaman, lekin imtihon kuni mana shu kiyimimni men har kuni kiyishga tayyorman. Uzun, hamma joyi yopiq, bunda isib ketishim aniq, lekin mana shunaqa katta bo'lgani uchun tagidan shamol o'tadi va eng muhimi, qo'llarim kuymaydi. Hech nimani o'ylamasdan oddiy kiyib yurishga juda zo'r. Buni pastiga esa bu bilan har doim kiyiladigan shim bor. Bazaviy qora shim. Tayyor oddiy obraz menga уже yoqyapti. Shunda tufli kiyib ketsa bo'ladi, lekin buni sal qiziqroq qilamiz. Bunga esa bizga mana shunaqa torli носки lar yordam beradi. Наглядный ko'rsatmoqchi bo'ldim, qaysi varianti yaxshiroq. Mana oddiy носки li и носки siz varianti. Manimcha, baribir bu qanaqadir интересный ko'rinyapti. Ozgina shimingiz ko'tarilsa, тут такое. Bugungi topshiradigan imtihonim fortepianodan bo'lib, oxirgi imtihon hisoblanadi. Chunki keyingi yildan bizda bu fan yo'q. Bunga endi qanaqadir интересный rang qo'shish uchun mana shunaqa ko'k sumkamni olaman. So cute. I mean, buni ichiga biz Sensoldan блеск hamda qalam solamiz. Проводной наушник lar, mist spray. Уже oxirgi joni qolgan Mentos hamda pul. Manda shu xolos edi, так как man notalarim уже yodladim, menga nota keragi yo'q. Shu o'rinda man sochimni bunaqa qoldirmoqchi emasman, chunki уже mana shu yerda перебор bo'lib ketdi. Buni biz ozgina yig'ishimiz kerak. Sochimni har kuni укладка qilib yurishga tayyorman, lekin sochim bunga tayyor emas. Chunki shuni dastidan уже uchlari yaxshigina gullab sinib ketyapti. Sumkamga mos крабик. I think it's pretty good. E'tiboringiz uchun rahmat. Menga esa omad tilanglar. Umid qilamanki, bu video joylangan vaqt men уже imtihonimni topshirib bo'lgan bo'laman.